san'atga oshno qalblar uchun eng to'g'ri yo'l. Samarqand davlat pedagogika instituti musiqa ta'lim yo'nalishiga qabul boshlandi. Agar yuragingiz musiqiy ohanglar bilan urayotgan bo'lsa, qalbingiz sahnaga, ijodga, san'atga oshiqda bo'lsa, bu yo'nalish aynan siz uchun. Kunduzgi ta'lim 50 ta o'rin, kechki ta'lim 25 ta o'rin. Bu yerda sizga yo'l ko'rsatadigan, musiqiy salohiyatingizni uyg'otadigan 3 nafar professor, 5 nafar dotsent, 4 nafar katta o'qituvchi va 6 nafar assistentdan iborat kuchli jamoa kutmoqda. Kafedraning ilmiy salohiyati 42%. Ijodiy muhit ilhom baxsh etuvchi ustozlar. Kafedra qoshida 4 ta ijodiy to'garak faoliyat olib bormoqda. Dutorchi qizlar to'garagi, orkestr ansambl to'garagi, xor jamoasi, vokal to'garagi. Talabalarimiz nafaqat institut ichida, balki respublika va xalqaro ko'rik-tanlovlarda ham faxriy o'rinlarni egallab kelmoqda. Bitiruvchilarimiz san'at va ta'lim sohasining yetakchilari. Musiqa ta'lim yo'nalishini tamomlagan yoshlarimiz bugun quyidagi sohalarda muvaffaqiyat bilan faoliyat olib bormoqda. Umum ta'lim maktablarida musiqa fani o'qituvchisi, bolalar musiqa va san'at maktablarida cholg'u, vokal va nazariya fanlari bo'yicha o'qituvchi, maktabgacha ta'lim muassasalarida musiqiy rahbar, madaniyat markazlari va san'at saroylarida ijrochi, ansambl a'zosi yoki dirijor, ijodiy loyihalarda, xususiy studiyalarda, sahnalarda vokalist, musiqachi va bastakor sifatida. Har yili bitiruvchilarimizning 95% dan ortig'i o'z mutaxassisligi bo'yicha ishga joylashmoqda. Bu bizning ishonchli va sifatli ta'limimizning samarasi. Siz ham o'z iste'dodingizni kashf etmoqchimisiz? Unda ortga qaramang, san'at sari birinchi qadam qo'ying. Kelajakdagi musiqiy yetakchilar sizni kutyapmiz. Samarqand davlat pedagogika institutining musiqa ta'lim yo'nalishi bu sizning sahnangiz, sizning imkoniyatingizdir.